belgisi. Birinchisi, u qiz sizni atrofdagi hammadan, ayollardan, qizlardan, kampirlardan, даже именно dugonalaridan ayniqsa qizg'onishni boshlaydi. Sizni rashk qilishni boshlaydi. Bu narsani kimdir ko'rsata oladi, kimdir ko'rsata olmaydi. Ko'rsata oladiganlari bor. Va u narsani siz sezsangiz, gaplarida, o'zini tutishidan sezsangiz, mimikalaridan, qizarishidan, quloqlaridan tutun chiqishidan sezsangiz, bu juda zo'r degani. Ya'ni qiz bolaning birinchi belgisi bu sizni qizg'onishni boshlashi. Men o'zim shunaqaman. O'shaning uchun. Ikkinchi belgisi bu sal narsaga sizdan xafa bo'lishi, arazlashi, tonini teskari kiyishi. Ya'ni bu nima degani? Bu sizdan vнимание xohlashi, u e'tiboringizni xohlashi. Shu narsani bering unga. E'tibor bering, vнимание bering. U bilan gaplashing, unga vaqt ajrating. Bekordan bekor u sal narsaga xafa bo'lmaydi. Sal narsaga bloklab qo'ymaydi o'zidan o'zi. Unga sizning e'tiboringiz kerak. U sizdan qochsa, o'zi xarxasha qilsa, siz bilan arazlasa, sizni bloklab qo'ysa, demak unga e'tibor kerak degani. Bunday qilib aytganda. Yana ham unga yaxshi gapirishni boshlaysiz-da, u bilan urushib qolgandan keyin. Ko'proq e'tibor berasiz, ko'proq uni o'ylaysiz. Bloklab qo'ysa, ochmani blokdan deb yurasiz. Hop, eng oxirgisi, 3-belgisi bu siz bilan ko'p hazillashadi va ko'p sizni mana shu miyangizni qatig'ini chiqaradi. Ya'ni boshingizni qotiradi, miyangizni ega o'ylaydi, yeydi. Mana shu xarakteri ham o'sha qizda, shunaqa qiliqlari ham o'sha qizda paydo bo'lishni boshlaydi, что siz uni ko'nglida borligingizdan darak. Siz bilan ko'p gaplashadi, hazillashadi, siz bilan ochiqcha gaplashadi, sizga o'zini tortinmaydi. Tushunasizmi? Mana shu ham 3-belgisi, yaqqol ko'rinadigan belgisi bu.